o'zbekiston respublikasi prezidentining 2022 yil 20 may kuni imzolangan ish haqi miqdorini oshirish to'g'risidagi 138 son farmoniga ko'ra 2022 ming yigirma ikkinchi yil birinchi iyundan boshlab o'zbekiston respublikasi hududida bazaviy hisoblash miqdori oyiga 300 ming so'm etib belgilandi fuqarolarga shuni ma'lum qilamizki 2022 yil 31 may kuni ham sodir etilgan huquqbuzarliklar bo'yicha rasmiylashtirilgan ma'muriy bayonnomalar avvalgi belgilangan bazaviy hisoblash miqdorida ya'ni 270 yuz ming so'mdan hisoblanadi 2022 yil 1 iyun sanasidan qayd etilgan huquqbuzarliklar esa amaldagi bazaviy hisoblash miqdori ya'ni 300 yuz ming so'mdan hisoblanadi barcha harakat ishtirokchilaridan yo'l harakati qoidalariga amal qilishlarini so'raymiz